Sayla oldu, jarayonni chiqarib olmoqchi bo'lib yurgan edim. Lekin Bashetti shuncha organlarni hurmatini qilib, shu paytgacha men buni tashqariga chiqarganim yo'q edi. Qizim bo'yniga majburlab, zo'rlab, ya'ni qizimni ichki ishlar zo'ravonlik bilan qizimni urib, tan jarohatlar yetkazishgan. Berib, seni ko'tingni gapirtirib yuboraman. Ichki ishlar bunga hech qanaqa huquqiy baho berilmayapti. Qansa to'xtovsiz buni kirdikorlarni yopib kelyapti. Bu ayni paytda biz Andijon shahar jinoyat sudida turibmiz. Sudyalar oliy kengashi hamda oliy sud raisiga bu murojaatimiz. Bir yilning 2-avgust kuni bevosita murojaatchilar tomonidan Andijon shahar jinoyatchilar bo'yicha sudiga kelganmiz. Bevosita ochiq sud majlisidan jurnalist sifatida erkin kuzatuvchi sifatida qatnashamiz degan paytimiz ochiq sud zalidan bizni chiqarib yuborishdi. Qay darajada to'g'ri? Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev hozirgi paytda ochiqlik, shaffoflik deya turgan bir paytda Turdiyev sudya tomonidan jurnalistlarni sud zalidan chiqarib yuborildi. Bu qay darajada to'g'ri? Ochiq sud bo'lgan paytda kuzatuvchi sifatida jurnalist emas, balki oddiy fuqaro ham shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan bevosita qatnashishi mumkin. Lekin Andijon shahar jinoyat sudidan mana Bekzodbek Turdimov degan sudya jurnalistni shunday chiqarib yubordi, jurnalistlarni chiqarib yubordi. Bitta biz basbatta bu yerda televideniyadan ham kelgan muxbirlarni ham chiqarib yuborildi. U yerda hech qanaqa bir insonlarni hali 118-chi modda yoki 119 shunga o'xshagan moddalar emas, albatta 165-chi moddalar bilan sud jarayoni ketyapti. Murojaatchi tomonidan bizga murojaat qilgan, biz kelganmiz, o'zimizdan o'zimiz kelmaganmiz. Lekin sud zalidan bir qo'ponli desam bu to'g'ri bo'larmikan bilmayman, lekin biz uchun qo'ponli bo'ldi. Eshikni sharaqlatib turib, yopib turib chiqarib yuborildi sud zalidan. Bu masala bo'yicha Andijon shahar jinoyat sudi raisini oldiga kirdik. Bevosita yuqori turuvchi rahbari bo'lganligi uchun ham qabuliga kirdik. Qabulida men aralasha olmayman, unaqa bunaqa deganday gaplar bo'lyapti. Kimga murojaat qilaylik? Sudyalar oliy kengashi raisiga bu murojaatimiz hamda oliy sud raisi Baxtiyor Islomovga murojaatimiz. Bu huquqiy baho berib qo'yinglar Andijon shahar jinoyat sudi o'sha sudyasiga nisbatan. Andijon shahridan hozir jinoyat sudidan sizlarga murojaat bilan chiqyapman. Shu soatda meni yolg'iz farzandim Ahmeda va Umidaxonda taqdiri hal bo'lyapti. Bugun sud jarayonlari boshlandi. Bevosita sud jarayonidagi biz shaffoflikni ta'minlash uchun ommaviy axborot vositalarini, jurnalistlar, blogerlarni taklif qilsak, hozir sud zalidan sudyamiz Turdiy Bekzodbek blogerlar, jurnalistlarni hammasini chiqib turinglar deb chiqarib yubordi. Shu bilan birgalikda men Ahmedova Umidaxonda onasiman, yolg'iz qizim. Bir ko'z bilan yolg'iz ayol ham ota ham ona bo'lib baqqanman. Meni ham onasi bo'la turib meni ham chiqarib yubordi. Bu yerda hozir meni qizimni ishini protsessini ko'rib borayotgan hozir holat bo'yicha sizlarga ozgina tushuncha bersam. Hozir meni yolg'iz farzandim Umidaxon Ahmedovani ichki ishlar bir tomonlama tergov qilib, xo'p, jinoyat kodeksini 165-chi moddasining 3-chi qismini, 139-chi moddasining 3-chi qismini, 140-chi moddaning 3-chi qismlarini isbotsiz tasdiqlanmagan dalillar asosida qizni to'liq o'zini tergovda xolis tergov qilmagan holatda isbotlanmagan dalillar isbotida qizimga ayblovlar qo'yib olib chiqishyapti. Tergov jarayoni umuman o'yin, umuman bir tomonlama bo'ldi. Nimaga deganingizda, tergov jarayonida, ayblov xulosalarida qizimga menga nisbatan umuman tuhmatlar to'lib yotibdi. Shu tuhmatlar bir marta meni onasi ekansiz, bu yerda sizga manaqa ayblovlar bo'lyapti, tasdiqlaysizmi deb bir marta meni tergov jarayoniga jalb qilishgan yo'q. Shu bilan birgalikda Ahmedova Umidaxon qizimga bu yerda noqonuniy bir tomonlama tadbir uyushtirishib, bu yerda meni qizim o'zini shariy nikohida yashagan, o'zini shariy turmush o'rtog'i qizimni aldab ishonchiga kirib pulini olib, hop, necha marotaba qizimni urib, xo'rlab,
zo'ravonlik bilan urib kelgan. Qizim uni kechirib, ha mayli, mayli deb ko'p narsani biz umuman ko'p narsaga ko'z yumdik. Ma'muriy sudlar bo'ldi. Xo'p, bu Isroilov Sherzod qizimni aldab ishonchiga kirib, pulini olib, bu Isroilov Sherzodga fevral oyida 23-yilni boshlanishida 8-fevralda shu hozirgi da'vogar o'zicha jabrlanuvchi bo'lgan Isroilov Sherzodga 168 bo'yicha jinoiy ish ochilgan edi. Qarang, jinoiy ish ochilgan bo'lsa-da Isroilov Sherzodning ichki ishlar mana 2 oy o'tyapti. Aprel oyida qizimiz bir tomonlama zadirjani qilishyapti, sun'iy ravishda sahnalashtirishib, o'zlari til biriktirib 2 oygacha Isroilov Sherzodni 168 bo'yicha ish ochilgan bo'lsa, na bir marta so'roq qilingan, na mana turmaga olib kirib qo'yilmagan. Hozir turmaga borsak, mana men qizimni oldiga kirib chiqyapman. 168 bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Har birta ayol kishi uchunmi, erkak uchunmi, hammasini ichkariga olib kirib qo'yilgan. Nimaga bu yerda Isroilov Sherzodni kirdikorlari bu yerda yashirinib kelyapti? Xo'p, shu bilan birgalikda yana bu Isroilov Sherzod qizimga ko'p marotaba hayotiga o'ta xavf solib, mashinasi avariya qilib yuborgan. Shu yuzasidan meni qizim yanvar 27-28 yanvar kunlari ichki ishlarga xo'p, oyog'ini ezib Isroilov voqea joyidan qochib ketdi, yordam bermadi. Mana oyog'imda jarohatlar deb davolangan, ekspertiza xulosalari bor. Shifokorlarning xulosalari bo'la turib, qizim qasddan bo'ldi deb ariza tushuntirish xatlarida yozib bersa ham, da'vo qilsa ham ichki ishlar Isroilov Sherzodga nisbatan bitta ham jinoiy ishni ochmasdan jinoyat alomatlari yo'q deb beskansa to'xtovsiz bu kirdikorlarni yopib kelyapti. Bu yerda qanday tushunish mumkin? Nimaga bu Isroilov Sherzod jinoyat qilsa ham ichki ishlar bunga hech qanaqa huquq jinoiy javobgarlik ochishmayapti-da, bunga huquqiy baho berilmayapti. Buni isbotlar qo'limda turibdi meni. Xo'p, bu Isroilov Sherzod yana qizimga 22-yilda 3 noyabrida o'zingni o'ldirib yubor. Baribir men ichki ishlarda meni orqa yaxshi tanishlarim bor. Senga beradigan o'sha pulni boshqalarga berib, seni ko'tingni gapirtirib yuboraman deb qizimga bosimlar o'tkazib qo'rqitib kelgan. Shu asnoda qizim buni gaplarini ko'tara olmasdan o'ta tahqirlab, xo'rlab tashlagan. Sen hech kimga kerak emassan, seni onang bahvagan, uje haligidan chidamaydigan holatga solgan, uni gaplariga chiday olmasdan o'lim darajasiga da'vat qilgan uchun shu Isroilov Sherzodning gaplarini ko'tara olmaganda uqsiz ichib olgan. O'zi ko'ziga hech narsa ko'rinmay, stress, shok holatiga tushib qolgan bola. Shu to'g'risida ham prokuratura ish ochgan, lekin bu ishlar bosti-bosti bo'lib ketdi. Bu qachongacha, bu nimaga bu yerda meni jabrlanuvchi bo'lib kelayotgan Ahmedova uyinda qolgan yolg'iz qizim hozir o'zini tilxati asosida pulini so'rasa Isroilov Sherzoddan banisada. Meni banisaga to'lagani hozir mablag'im yo'q, xonaga to'lagani mablag'im yo'q desa Isroilov Sherzod buni yozib olib chiqib ketib, o'zini ichki ishlardagi tanish bilishlari bilan bevosita qizimni oldiga mana shu tilxatdagi pulini olib kelyapman deb qizimni aldab, banisadan tashqariga chaqirib, ishlov berilgan hadiga anaqa pullarni qizim qo'liga tutqazgan bo'lgan. Qizim u pulni ham ushlamagan, menimcha ushlamagan, sanamagan bu yerda. Hozirda shu tadbir o'ta sun'iy, o'ta soxta, o'ta noqonuniy bo'lgan. Noqonuniy bo'layotgani nima uchun, nima bilan tasdiqlaysiz desiz, hozirgacha men DNA'ni taftish qildirdim. DNA'da shu hozir zadirjani bo'yicha xo'p, tadbir o'tkazilgan bo'yicha bitta hali web kamera, video kameralar, bitta hali yozuv, video syomkalari yo'q. Buni qanday izohlash mumkin? Bu yerda hozir meni yolg'iz qizimni taqdiri hukumat bilan hozir o'zlaricha hal qilish boryapti. Xo'p, o'sha 10-aprel kuni qizimga shu tilxatga pulini olib ketyapman deb o'zlaricha qizimga 30 ming dollar so'radi deb nima gap qildi deb tovlamachilikni qo'ygan kuni, tadbir o'tkazilgan kuni meni qizimni ichki ishlar zo'ravonlik bilan qizimni urib, tan jarohatlari yetkazishgan. Bu bo'yicha 14-aprel kuni qizimni ekspertlar turmada ekspertiza xulosasi bilan ekspertizadan o'tkazishyapti. Haqiqatdan Ahmedova Umidani har bir jarayonida ichki ishlar zo'ravonlik qilib, tan jarohat yetkazgan. Yengil bo'lsa ham yetkazgan degan xulosa qo'limizda mana mavjud turibdi. Kerak yerlarga, kerak organlarga men buni taqdim qilib beraman. Qo'limda bundan tashqari yetarli asoslar bor. Qizimni telefonini o'sha kunda zadirjani qo'lga olingan kundan beri qizimi qo'lidagi telefonlarni ichki ishlar bosim bilan olib qo'yilgan. Haligacha qizim bu yerda hozir hech qanaqa 165 ni uchinchi shaxsini sodir qiladigan jinoyat sodir qilmagan bo'lsa ham
İçki işler kızın boynuna mecburlar, zorlar, basın bilen koyup geliş yaptı. Lekin ne için şu payet geçer bana tur ay böyle yaptı. Kızımı telefonu deyip uzun aklaş, ispatlaş, dalillerini içki işler telefonu deyip alıp nemege o deyilege koşma yaptı. Nime bir yette bu yette bunlar nime kostançılık yaptı. Nime bir yette bir tamamlama kitlekeliğine akılge işare bop durup diyor. Bir yette hem aşkara bop kal yaptı diyor. Bu yerde kaçan aşkaralık, prezidentimizin sudlarga şaffaflik, aşkaralık degen ayollarga hazır itibar küçayıp, prezidentimizin hazır nimeden ki hazır yenge kanunlarda yengili kibiriyeni kayırda kal yaptı. Kaçan geçe ispatsız, dalilsiz, ben de adli fukara, ben yerde hali hükümet bilen, bana tur aydan beri kızım yatıp da sağlığını yokattı, asma bu kaldı, ona keserlik yok. Kaçan geçe cabirlerini biz, bizi hatta sud zaladayan, bizi özümüz erkin fikirler, özümüzü anakamızı veriş alışmaydı, payan kılışımızı, özümüzü parzantımızı, özümüzü himaya kılışken verişmeydi. Bu şeffaflığı degen narsanıma, dolgu kağızlarda mı, amalda yok mu? Mana shu meni murojaatimni hurmatli administratsiya raisi Sardor Umrzoqov, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga, xo'p, yana ayollar qo'mitasini qo'llab-quvvatlashni Saida Mirziyoyevaga e'tiborga olishingizni men o'tinib sizlarga iltimos qilaman. Shu paytgacha men shularni chiqarib yubormoq, saylov oldi jarayonini chiqarib yubormoqchi bo'lib yurgan edim. Lekin bashetti shuncha organlarni hurmatini qilib, shu paytgacha men buni tashqariga chiqarganim yo'q edi. Hozirda meni qizimga o'ta og'ir moddalarni qo'yishyapti. Lekin bu yerda isbot dalillar yo'q, yetarli emas. Qachongacha meni oddiy fuqarolar bu yerda hozir jabrlanuvchi bo'lib turib jinoyat qora kursida o'tirishadi. Bu meni murojaatimga iltimos yuqori turuvchi Ichki ishlar vazirligidan Polat Bobojonov xizmat tekshiruv qilib o'z qolasingizdagi yetakchi malakali xodimlaringizni jo'natib mana shu bizning ish dela bo'yicha surishtiruv ishlarini so'rab surishtiruvchi qilib berishingizni iltimos qilaman. Sizdan o'tinib so'rayman. Hozir bu sudga ham meni o'sha nima shaffof o'tmayotgani uchun bizning nimamiz ham hozir ishonchimiz ham yo'q bo'lib turibdi. Sizlardan iltimos, shu bizning ishimiz uchun surishtiruvchi tergov organlaridan yuqoridan, administratsiyadan, prezident administratsiyasidan, ichki ishlar vazirligidan yana qaytaryapman. Qayta-qayta iltimos qilaman. Yolg'iz farzandim jabrlanuvchi bo'lib qolib jinoyatga chiqib ketyapti. Bu yerda tanish bilishlik kuchayib ketgan. Shu bizning ishimiz bo'yicha siz xizmat tekshiruv qilib bersangiz, men har bitta narsaga faktlari bilan dalil isbotlar keltirib beraman. Bu yerda ko'p narsa ochilib ketadi. Sizlardan iltimos qilaman. Iltimosimni yerda qo'ymaysizlar degan umiddaman.